يا نفس إن لم تظفري لا تجزعي، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على رسوله الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم أصلح لنا نياتنا وذرياتنا وأحسن ختامنا يا أرحم الراحمين. أما بعد، مختصر من حاجة القاصدين كتاب دان درس مزدا ومترامس قبز كان درس مزدا مؤلف رحمه الله نين. طلب العلم فريضة على كل مسلم، علم طلب قلش حرب المسلمان شن فرز دردگان حديث يتعرخ لنقاب لارنولين جان بولدك فرز عين بوغان علم قيس علم بونو مؤلف بيان خيان بولد سوزدا دوام يتم مؤلف حيث تدلركي. فأما فرض الكفاية، أما فرض الكفاية بوغان علم، فهو كل علم لا يستغنى عنه في قوام أمور الدنيا. دنيا إشلارنا قائم قلشتا كيراكلي بوغان برچا علملار فرض كفاية بوغان علملار. كالطب مثلا طبابة المجوخ ششتيات، إذ هو ضروري في حاجة بقاء الأبدان على الصحة، چونكي إنسان جسمي صغ سلامت بولوشي چون ضرور سنرغان علملاردان طبابة علم. والحساب شنيدك خصاب علم، فإنه ضروري وهم جدا هم ضرور، خصاب علم هم ضرور في قسمة المواريث والوصايا وغيرها. مثلا ميراث بولوش كتور كيسا، الله تعالى بيرغان ديك ميراث بولوش چون خصاب كتاب تبلش كري، خصاب كتاب تبلمغان آدم قندي بولادي. Demek hesap kitabını biliş hem farz-ı kifaya bugün ilimlerden deyip. Demek farz-ı kifaya iki tane misal getirdi. Tababat ilmi ve hesap ilmi deyip. Vasiyetini, miraslarını bölüş için elbette hesap ilmi zarur deyip. فَهَذِهِ الْعُلُومُ لَوْ خَلَ الْبَلَدُ عَمَّنْ يَكُومُ بِهَا. Yani bu ilimlerden buran bir şehir hali bulsa deyip. عَمَّنْ يَكُومُ بِهَا şu ilmini bilen adamdan hali bulsa. Buran bir şehirde ne hesabdı bilediğin, ne tababatı bilediğin hiç kim bu mesela harice ahlul beledi bütün şehir ahli günahkar buladı. Harice bu yerde işte ten halat ki düşerdi deseyizem ya ki günahkar buladı deseyizem. Athime manası da yani günahkar buladı. Ve izâ kâme bihâ vâhidun, bitti adam bu seyem hesabdı örgense, bitti adam bu seyem tababatı örgense, kefe, kifaya buladı. Ve sakatel fardu aynil bâkin, koganlardan farz sakıt buladı deyipti. Yani bu yerde vahidun degenden şümbenki bitti bu sebe oldu deyip. Özü farzı kifaya deyip deyip ama kifaya buladigen derecede buluş gerek. Mesela 100 bin ahalası var bugün bitti şehirde bitti yine şu doktor bu sebe oldu demeyi isteyin de azı. Farzı kifaya ada kılınırken buladı demeyi isteyin. Ve hakeza yani demek bu yerde bitti buluşmaz. Farzı kifaya da şu kifaya buladigen derecede tabipler bu sebe, kifaya buladigen derecede hesap ilmini buladigenler bu sebe. Qolganlardan keyin soqit bo'ladi deyiladi. Bu yerda endi misol tarzida keltirilyapti deymiz xolos. Ya'ni bittagina odam o'rgansa bo'ldi degani emas. Va la yuta'ajjab min qawlina inna at-tibba wal hisaba min furudil kifaya. Tababatni o'rganish, hisob kitobni o'rganish farzi kifoya hisoblanadi degan so'zimizdan ajablanilmasin. Fa inna usul as-sina'at ayda min furudil kifaya. Ya'ni boshqa hunarlarni o'rganish ham فرض كفاية خصبنا هذا. مثلا كالفلاحة والحياكة ديحقان تليك تكو تليك كابه باشقى كسب هنرلر أساسنا أرغانش هم فرض كفاية بولاده. بل الحجامة ديبت مثلا بلكي حجامة نابقى رأيليك ديبت. فإنه لو خال البلد عن حجام برامبر شحر دا حجامة قلديان برار كشبو مسا لأسرع الحلاك إليهم وشجاي أحل البتة حلاكت يقصي كيف قلده. فإن الذي أنزل الداء أنزل الدواء، دارتنا تشرجان زاد دواسنا هم تشرجان وأرشد إلى استعماله وشو دوانا كلش كي يلا بقيان شريعة تزه حجامة جام شريعة يلا جان دي أبتش شن حتى حجامة خلادي جان كشي بومي قصة ما بعد بتون بر شهر ده شو شهر أحلى هم أسي جوا كي بناه كار بولاده فرز كفاية أدا خلادي آدم بومي جان لك شن دي أبت. أما التعمق في دقائق الحساب، أما سلر ده تعميق ما تعمق ما شو تعمق ولده يعني كم ده تعمق دي جنب خطا. اما التعمق في دقائق الحساب، اما خصابنا خصاب كتابنا دقيق مسالارنا نازك مسالارنا شخور اورجانش، ودقائق الطب يعني طبابات مسالارنا نازك جهاتلارنا شخور اورجانش وغير ذلك، وعندنا مشكلة علمنا شخور اورجانش. فهذا يعد فضل ديابت،
Bu endi fazilat, qo'shimcha fazilat hisoblanadi. Li'annahu yustagna anhu. Chunki unga hojati yo'q. Ya'ni unga ehtiyoj tushmasligi mumkin. Ya'ni matematikani u ikir-chikirlarini bilishdiyapti, endi bu fazilat deyiladi. Unga behojat bo'lishi mumkin, lekin asosiy hisob-kitobni bilib olsa, farzi kifoya shu bilan ham ado qilinsa bo'ladi, deyapti. وقد يكون بعض العلوم مباحة بعض العلم لا رئيسة مباحة ولش ممكن كالعلم بالأشعار التي لا سخف فيها يعني سياز معنى لار بول مغان شير لارن ورغانش وتواريخ الأخبار تاريخ لارن بلش يعني بو علم لار مباحة علم ديلا دا. وقد يكون بعضها مذموما بعض العلم لا رئيسة الشريات جهتان قارا لنغان حرام علم بولاد مثلا كعلم السحري سحر علم والطيلمسات تبت جادو علم والتلبيسات كزبويا ماتشليك وانا بولارنا همسي سحر جادو كزبويا ماتشليك حقدق علملار وشرعا قرالنجان حرام وغان علملار فأما العلوم الشرعية فكلها محمودة أما شرعي علملار همسي مختلنا ديان علملار يعني مختل وغسا زاور بغان يخشي علملار وتنقسم إلى أصول وفروع ومقدمات ومتممات بولار تور قسمه بولنادي ديابت اصول فروع مقدمات متممات اصول دب اصل علملار دب قايسنغا ايتيلادي كتاب الله وسنه رسول صلى الله عليه وسلم اجماع الامه واثار الصحابه الله ني كتابن اورغانيش رسول الله ني سنتن اورغانيش صلى الله عليه وسلم امه اجماع قان مسالالارني بليش و صحابالاردن كيغان سوزلارني بليش اثارلار يعني سوزلارني بليش مانا بو تورتاسا اصل بوغان علملار ديلادي خب شرعي علملارن ikinci kısmı فروع يعني qo'shimcha علملار ما فهم من هذه الاصول من معان انا شو اصللardan yuqoridagi اصللardan tushunilgan ma'nolar تنبهت لها العقول deyapti يعني aql idrok bilan aql idrok bilan tushunib yetilgan shu usullardan olingan ma'nolar فهم من اللفظ حتى فهم من اللفظ الملفوظ وغيره deyapti يعني bir aytilgan so'zdan lafz lafzdan yoki bir so'zdan malfuz nutq qilingan talaffuz qilingan ma'no ham talaffuz qilinmagan boshqa ma'no ham tushuniladi. Ya'ni gohida bir oyatdan bir hadisdan shu aytilgan nutq qilingan talaffuz qilingan jumladan hukm olishingiz mumkin, gohida uni ma'nosidan olishingiz mumkin, mafhumidan olishingiz mumkin. Shuning uchun nima deyapti? Fuhima min al-lafzi gohida lafzdan nima tushuniladi? الملفوظ شو لفظ دايت اللي ينرس تشون لده وغيره ونن باش كمان هم تشون لش ممكن مثلا مثال كده ترى كما فهم من قوله لا يقضي القاضي وهو غضبان قاضي غضب قيان خالد حكم شكر مثلا ديان حديثان أنه لا يقضي جائعا أش خالد حكم كل مثلا جيت شون لده لفظ ده أش خالد قاضي أش خالد حكم كل مثلا ديان جاي بارو يوك قاضي غضب قيان خالد حكم كل مثلا دلار النبي صلى الله عليه وسلم لكن بندن nima tushuniladi o'sha malfuz bu yerda nima lafzda aytilgani g'azab holatda hukm qilmasin deyilyapti bo'ldi qozini g'azab holatda hukm qilishi hukm chiqarishi harom mana bu malfuz deyiladi gohida lafzdan o'sha malfuz bo'lgan talaffuz qilingan ma'no tushuniladi va g'ayruhu undan boshqa ma'no ham tushuniladi masalan unga qiyos qilib turib har qanday fikri joyida bo'lmagan kishi masalan xoh qorni och kishi yoki hojati qistab turgan kishi deyishgan ayni shunga nima qilishgan qiyos qilishgan fikri joyida bo'lmaydi shuning uchun nima qilish kerak ular mana shu holatda hukm chiqarmaslik kerak deyiladi lekin bu hadisda aytilmadi bu qiyos bilan olinadi shuning uchun mana bu furuga nima kiradi g'oliban qiyos va shu orqali qur'on sunnatdan olingan hukmlar ochiq talaffuz qilinmagan bo'lsa ham shu ma'nosidan olingan hukmlar bu furu deyiladi yani ko'proq qiyosga ishora qilyapti keltirgan misolidan qiyosga ham ishora qilyapti qiyos bilan bilingan hukmlar hokazo uchinchi shar'iy ilmlarni uchinchisi muqaddimotlar deyapti va hiya allati tajri majral alat ilm olishda xuddi vosita va asboblar vazifasini bajaradigan ilmlar masalan ka ilmin nahvi va lug'ati nahv ilmi arab tilini o'rganish fa innahuma alatun li ilmi kitobillahi ta'ala va sunnati rasulihi sallallohu alayhi vasallam chunki bu ikkita ilm nahv ilmi arab tili bu allohning kitobi va rasulullohning sunnatini bilish uchun vosita bo'lgan ilmlar والمتممات عند تورتنشس متممات لار تولدروش إلم لار ونقال نما كرادة كعلم القراءات ومخارج الحروف قراءات إلم حرف لارن مخرجن أورغانش
وكالعلم بأسماء رجال الحديث وعدالتهم وأحوالهم حديث تاجي حديث سناد تاجي كشلارنا راوي لارنا اسم لارنا ولارنا عدالة لي كان لجنا حالات لارنا أرجانش فهذه بولار عند متممات دي لاد كل روشي لمن دي لاد فهذه هي العلوم الشرعية وكلها محمودة أنا بولار عند برجس شرعي لمن بولب بولارنا برجس يحش مدح yasa zavar bo'lgan ilmlar hisoblanadi deyapti. Qarang, hozir bu yerda kitob qisqartirilgan. Endi o'tgan darsda farzi ayn bo'lgan ilm haqida gapirildi. Bu yerda hozir farzi kifoya bo'lgan, muboh bo'lgan ilmlar haqida gapirildi. Lekin to'liq tasavvur qilish uchun men doskaga yozmoqchi edim, doska yo'q ekan. Lekin o'zingizlar nima xohlasizlar, men tushuntirishga harakat qilaman. O'zingizlar yozib olasizlar. Endi kitobni asliga qaytadigan bo'lsangiz taqsimotni sal boshqacharoq qilib bergan. Ilmni ya'ni har kim o'zi keyin buni jadval qolaversa bo'ladi. Ikki qismga bo'linadi deyishimiz mumkin. Shar'iy ilmlar va dunyoviy ilmlar. Ha, ilm yo shar'iy bo'ladi yo dunyoviy ilm bo'ladi. Endi shar'iy ilmni o'zi ikki qismga bo'linadi. Farz ayn bo'lgan ilmlar bor, farz kifoya bo'lgan ilmlar bor deyiladi. Tushunarlimi? Xo'p. Farz ayn bo'lgan ilmlar muallifni mana bu kitobdagi taqsimotga ko'ra yo e'tiqodga taalluqli bo'ladi, yo bir fe'l yo tarkdan iborat bo'ladi. Har bitta kishi qilish kerak bo'lgan farz ayn bo'lgan ishlar bor, har bitta kishi chetlanish kerak bo'lgan, tark qilish kerak bo'lgan farz ayn bo'lgan ishlar bor va har bir kishi e'tiqod qilish kerak bo'lgan e'tiqodga taalluqli farz ayn bo'lgan ilmlar bor. Demak, farz aynni o'zi yana shar'iy ilm, farz ayn farz kifoyaga bo'linadi. Farz ayni yana 3 ga bo'linib, yo fe'l, yo tark, yo e'tiqod dedik. Endi farz kifoya bo'lgan ilmlar, mana bu hozir oxirida o'qiganimizdek 4 qismga bo'lsak bo'ladi. Farz kifoya bo'lgan ilmlarni usul bo'lgan ilmlar, furu' bo'lgan ilmlar, asl ilmlar, qo'shimcha ilmlar, muqaddimotlar va mutammimotlar. Demak, farz kifoya bo'lgan ilmlar mana shu 4 qismga bo'linadi. Endi dunyoviy ilm 3 ga bo'linadi. Dunyoviy ilmlar esa 3 ga bo'linadi. Yaxshi ilmlar, yomon ilmlar va muboh ilmlar desak bo'ladi. Ya'ni mahmudni yaxshi ilm desak, yaxshi ilm, mazmumni yomon ilm, mazmum bo'lgan ilm, ya'ni yomon ilm va muboh bo'lgan ilmlar desak, yaxshi ham emas, yomon ham emas, ya'ni muboh bo'lgan ilm. Dunyoviy yaxshi ilmlar o'zi ikki qismga bo'linadi. Farzi kifoya bo'lgani bor, fazilat bo'lgani bor. Farzi kifoya bo'lgani ya muallif bu yerda fa amma furudul kifoya deb aytdi-yu. Ayni mana shu dunyoviy ilmlarni orasida farzi kifoya bo'lganini nazarda tutgan kullu ilmin la yustagna anhu fi qiyami umuri dunyo, dunyo ishlarini qoim qilishda kerakli bo'lgan barcha ilmlar deb tabobat, hisobni o'rganish va dehqonchilik tikuvchilik va hokazo xullas ummat muhtoj bo'ladigan ilmlarni asli bu farz kifoyaga kiradi. Ammo ummatda kimdir shuni biladiganlar bo'lish kerak. Har bitta sohani, har bitta kasb hunarni egasi bo'lish kerak. Mana bu farz kifoyaga kiradi. Dunyoviy ilmlardan farz kifoya bo'lganiga kiradi. Endi shu yaxshi ilmni ikkinchisi farz masu fadila. Ya'ni kitobda aslida fadilatun la faridatun degan fazilat hisoblanadi, lekin farz emas. Bu endi yuqorida aytganimizdek, hisob ilmini daqiq nozik jihatlarini o'rganish, chuqur o'rganish hisob ilmini, chunki unga g'oliban ehtiyoj bo'lmaydi, deyapti. Yoki tabobatni ham ba'zi nozik jihatlarini o'rganish va hokazo. Endi buni ba'zilar e'tiroz bildirib, bu ham farz kifoya bo'lishi mumkin baribir deganlar bor. Lekin nima bo'lganda ham mana bular fazilat, deyapti. Kitobda aytilishi bo'yicha aytganimizdek nozik jihatlarni nuqtalarigacha bilish bu endi farz kifoya emas, balki fazilat bo'ladi. Demak, dunyoviy ilmni yaxshisi ikkiga bo'lindi, farz kifoya va fazilat bo'lgani bor. Endi yomoni, ya'ni harom bo'lgani. Unga misol nima? Muallif nimani misol keltirdi? Dunyoviy ilmlardan harom bo'lganiga, masalan, sehr, jodu ilmi. Imom Navoiy falsafani misol keltirgan, falsafani o'rganish bu harom degan va hokazo mana bular dunyoviy harom bo'lgan ilmlar. O'rganish harom bo'lgan ilmlar. Masalan, musiqa ilmi. Musiqa u yana bir o'qishadi, masalan, universitetga kirib, shuni 4 yil o'qishadi bir musiqalikka
unga o'rganishadi. Mana bu shariatda o'zi musiqa harom qilingan bo'lsa, uni o'qish bu ham harom deyiladi. Va hokazo. Yoki bu kasb hunarlarini orasida haykaltaroshlik masalan. To'g'ri, haykal yasash o'zi shariatimizda harom bo'lsa, unga o'qish ham harom deyiladi. Yoki rassomlik, rassomlik deb kimdir masalan tabiatni chizish ma'nosida o'rgansa, muammo yo'q, lekin u bilan jonivor narsani chizadigan bo'lsa, bu harom deyiladi. Va hokazo. Xullas, shariat harom qilgan narsani o'rganish, ilm sifatida o'rganish bu ham harom bo'lgan ilmlarga misol bo'ladi. Dunyoviy ilmlarning orasida harom bo'lganiga misol. Endi muboh bo'lgan ilmlarga misol, bitta ikkita misol keltirdi. Masalan, she'rlarni yodlash yoki she'rlarni o'qish. Endi albatta, ma'nosi sayoz bo'lmagan, yomon ma'nosi bo'lmagan she'rlar. Ammo ba'zi ulamolar g'azal, shunga o'xshagan ma'shuqasi haqida aytilgan ba'zi bir g'azallarni ba'zilar makruhga kirgizishgan, makruh bo'lgan ilmga kirgizishgan. Bu yerda endi shu ma'nosi agar yaxshi bo'lsa, bu muboh hisoblanadi deyapti. Yoki masalan tarix, O'zbekiston tarixini o'qiysizmi, jahon tarixini o'qiysizmi, yo faloncha nimani tarixini o'qiysizmi? Bular hammasi muboh bo'lgan nimalar deyapti. Ilmlarga kiradi. Muboh bo'lgan ilmlarga kiradi. Endi shuni ham kimdir bir voqelikni yaxshi o'rganish uchun, tarixni yaxshi o'rganish uchun deb yaxshi niyatda o'qisa, o'shanga ham savob bo'lishi mumkin, mustahab bo'lishi mumkin, o'sha kishining haqqida va hokazo. Lekin umumiy tarzda bu dunyoviy muboh bo'lgan ilmlarga kiradi. Demak, mana shu taqsimot shu. Ya'ni avvaldan shar'iy va dunyoviyga bo'lib turib, shar'iyni o'zi farzi ayn farzi kifoyasi bor. Dunyoviy ilmni ham yaxshisi yomoni muboh bor, yaxshisini o'zi farzi kifoya fazilatga bo'lib ikkiga bo'linadi dedik. Yomoniga misollar keltirdik, harom bo'lganiga mubohga ham misollar keltirdik. Keyin muallif aytadiki, faslun fi ilmil muomala. Endi muomalat ilmi haqidagi fasl deyapti. Fa amma ilmul muomala huwa ilmu ahvalil qalb. Muomala ilmiga kelsak, huwa ilmu ahvalil qalb. Qalb holatlarini o'rganish. Kel xavfi var raja var rido var sidq var ikhlas va g'ayri zalik. Qalb amallari, masalan, xavf, umid, ya'ni qo'rqish, umid qilish, rozi bo'lish, sodiq bo'lish, masalan, ixlosli bo'lish va shunga o'xshash qalb amallarini o'rganish. Fa hadal ilmu irtafa bihi kibarul ulama deyapti. Mana shu ilm bilan ulamolar yuqori darajalarga ko'tarilgan, katta-katta ulamolar yuqori darajalarga ko'tarilgan va bi tahqiqi ishtihorat azkaruhum, mana shu ilmni to'liq o'zlashtirish bilan ularning nomlari mashhur bo'lgan, masalan, Sufyan ats-Tsauri, Abi Hanifa va Malik va Ahmad va Shafi'i. Oldingi ulamolardan Sufyan ats-Tsauri, Abu Hanifa, Malik va Ahmad imom Shofiylar nima uchun bu olimlarni martabasi boshqa olimlarnikidan baland bo'ldi? Nima uchun ularni masalan nomi mashhur bo'lishi boshqa olimlarnikidek emas, ular ko'proq mashhur bo'lganligining asosiy sabablari vallohu alam deyapti. O'sha qalb ilmiga bular ko'proq nima qilgani, e'tibor bergani deyapti. Va inna man hattat rutbatul musammayna bil fuqaha wal ulama an tilka al maqamat. Ammo fuqaholar ulamolar deb nomlangan ko'pchilik kishilarni mana bu ulug' maqomlarga yeta olmasligi, ularni ya'ni Imom Malik, Imom Abu Hanifadek bo'la olmasligi, ularni martabasidan past martabada bo'lishi nima uchun? Litashagulihim bi suvaril ilmi. Ular g'oliban ilmning surati bilan mashg'ul bo'lib qolishgan. Min g'ayri akhdin 'ala an-nafsi an tablugha ila haqoiqihi va ta'mal bi khafayahu deyapti. Ya'ni nafs ilmining haqiqatiga yetmagani va ilmni daqiq tomonlariga amal qilmay shunchaki yuzaki ilm bilan mashg'ul bo'lganliklari sababidan ular oldingi yuqori maqomlardan nima qilishdi? U maqomga chiqisha olmadi deyapti. Va anta tajidul faqih yatakallam fi al-dihar wal-li'an waz-zina was-sabq war-rami. Gohida bir faqih olimni ko'rasiz, zihor masalalari, li'on, zino, musobaqa, kamon otish, mana shu boblardagi ahkomlarni gapirganini ko'rasiz. Yufarriu at-tafri'at va yufarriu at-tafri'at degani shu masalalardan kelib chiqadigan boshqa masalalarni, ya'ni bu masaladan falon masala kelib chiqadi deb fiqhiy ahkomlarni zikr qilayotganini ko'rasiz u. Allati tamdi ad-duhuru fiha. Bu vaqtni oladi-yu va la yuhtaju ila masalati minha. Lekin g'oliban bu masalalarga ehtiyoj bo'lmaydi. Ehtiyoj bo'lmaydi. Ya'ni haqiqatda fuqaholarning kitobida gohida ishtiroziy masalalarni topasiz. Mabodo shunday bo'lib qolsa nima bo'ladi deb keyin hukmini ixtiloflar zikr qiladi. U masala o'zi bo'ladimi, bo'lmaydimi dunyoda yoki juda ham nodir bo'lishi mumkin bo'lgan ba'zi masalalar, to'g'ri, nodir bo'lsa ham bo'lishi mumkin bo'lsa, uni baribir bayon qilish kerak, lekin gohida juda ko'p vaqtni oladi o'sha
juda ham nodir sodir bo'ladigan masalalar haqida ham ko'p vaqt ajratishadi deyapti. Wala yatakallam fil ikhlas, lekin biror marta ikhlos haqida gapirganini ko'rmaysiz. Wala yuhazzir min ar-riya, riyodan ogohlantirganini ko'rmaysiz. Wa hada alayhi fardu ayn, aslida bu mana shu mavzuda gapirishi farz ayn edi. Li'anna fi ihmalihi halakahu, chunki buni tashlab qo'yish, ya'ni qalb amallariga e'tiborsiz bo'lish bilan inson halok bo'ladi. Wal awwal fardu kifaya, ammo avvalgi masala bu farz kifoya edi. Fiqhdagi ba'zi bir nozik hukmlarni bayon qilish bu farz kifoya bo'lgan amal edi. Walau annahu su'ila an illati tarki al-munaqasha lin-nafsi fi al-ikhlasi war-riya lam yakun lahu jawab, deyapti. Law annahu su'ila an illati tarki al-munaqasha lin-nafs. Nima uchun nafsingizni ixlos bobida, riyo bobida munoqasha qilishni munoqasha qilmaysiz deb buni sababi haqida so'ralsangiz, lam yakun lahu jawab, bir javob yo'q. Ya'ni ixlos, riyo masalasida o'zingizni nima uchun hisob kitob qilmaysiz deb so'rasangiz, sababini so'rasangiz, biron bir javob yo'q, deyapti. ولو سئل عن علة تشاغله بمسائل اللعان والزنا. أما نقل يوم مسألة لارنا بود تفصيلات لارنا كير بيان قلي أبسز يوك الزنا مسألة لارنا أحكام لارنا تفصيلات بلان بيان قلي أبسز دب سورة سيز لقال هذا فرض كفاية وفرض كفاية كديدة جواب تونج جواب بيراد وز مشغول ببترجان إشنا بيان كبير بفرض كفاية كدي بعيت هذا ولقد صدق أتوريت هذا حقا فرض كفاية ولكن خفي عليه أن الحساب فرض كفاية أيضا خصاب تورجانش hisob kitobni o'rganish, matematika o'sha hisob kitobni o'rganish, ya'ni hisob kitobni o'rganish ham farzi kifoya-ku. Halla tashaghala bihi. Ani unda o'sha fiqhiy masalalarni tashlab turib, o'sha matematika bilan hisob kitob bilan shug'ullanib qo'ya qolmaydi. Bu ham farzi kifoya. Agar farzi kifoya deb javob berayotgan bo'lsa, bu ham farzi kifoya. Nega bu bilan mashg'ul bo'lib qo'ya qolmaysan? Deyapti. Va innama tubahriju alayhi an-nufus. Shunchaki uni nafsi shuni ziynatli qilib ko'rsatadi. Li'anna maqsudaha min ar-riya va sum'a يحصل بالمناظرة لا بالحساب. چونكي اونين يعني نفسنين رياء وشهرتن اساسي مقصده مناظرة ارقالي رويا بكي چقده خصاب علم بلن ماس دياب. يعني اوش خصاب كتاب تورغن سيان فرز كفاية اداخغن بولاده لكن خصاب كتاب لن او تنل ميده هشكين اونو داملا دميده تورغي چقال ميده يه ماتيماتيكي بلالك مواكشي دب دمك asosiy muammo aslida bu ham farz kifoya, bu ham farz kifoya. Farz kifoyani o'tash uchun bo'lsa, buni tashlab mana shu farz kifoyani qilsang bo'lmasmidi deyish mumkin. Lekin baribir nafsda maxfiy nima bor? Bu yerda boshqa narsa bor. Gohida nafsdagi mana bu riyo, sum'alar faqatgina shu munozara orqaligina amalga oshadi. Fiqhiy masalalarni bilib olsa, birov bilan munozara qila biladi. Fiqhiy masalalarda tortisha biladi. Va hokazo. Bu bilan o'zi ko'pchilikni ko'ziga tushay, ko'pchilik masalan olim ekan yoki palonchiga g'olib bo'pti, masalan nima musobaqada g'olib kelibdi yoki munozarada g'olib kelibdi degan gaplar bo'lishi g'oliban shu fiqhiy masalalarda bo'ladi. Xullas aytilmoqchi bo'lgan narsa mana bu muomala ilmi deb atalayotgan bu fasldagi nima qalb ilmi, ya'ni qalb ilmi. Mana bu ilmni ham albatta kishi o'rganishi kerak. Ya'ni g'oliban ko'p madrasalarda ham boshqalarda ham qarasangiz o'sha fiqh o'rganiladi, aqida o'rganiladi va hokazo hokazo, lekin asosiy qalb ilmiga taalluqli masala o'rganilmaydi. Endi shuni to'ldirish uchun ba'zi hozirgi masalan universitetlarda, madrasalarda tasavvuf ilmini qo'shishadi. Ha desa mana shu jihatni to'ldiradi deydi. Tasavvuf ilmida ko'proq qalbga e'tibor beriladi va hokazo deyiladi. Lekin uni bir bo'shliqni bid'at bo'lgan narsa bilan to'ldirmaslik kerak. Tasavvuf yo'nalishi o'zi bid'at, ya'ni bid'at aralashgan bir tasavvufdan murod shunchaki qalbni mana shu hozir aytilgandek har xil ofatlardan tozalash, riyodan tozalash, ujubdan, kibrdan, hasaddan tozalash, mana shu ma'nolar nazarda tutilsa muammo yo'q, lekin uni tasavvuf deb atashni hojati yo'q, chunki biron bir shariatda, oyatda, na hadisda tasavvuf deb kelmagan bu. Endi buni tasavvuf deb atasangiz, shu tasavvuf g'oliban qalbga e'tibor beradi deb tasavvuf kitoblari yo biron bir tasavvuf tariqatiga nima qilish kerak, kirish kerak, qaysidir pirga qo'l berish kerak, shu orqali masalan mashq qilasiz. Ba'zilar nima qiladi deydi, qo'l bergandan keyin sizni sekin chiniqtiradi deydi, uni qilma, buni qilma deb turib o'sha ba'zi narsalardan chetlanish kabi hokazo. O'sha narsa bunday qarasangiz ko'p bidat narsalar aralashib ketgan, ko'p bidat narsalar qanday tariqatda olmang. Shuning uchun buni tasavvuf demasdan o'sha xoh raqoi qilasizmi, mana imom Buxoriy rahimahulloh sahihlarda raqoh deb aytganda yoki qalb amallari deysizmi, hokazo boshqa amal bilan atang-u, lekin uni tasavvuf deyish hojati yo'q va tasavvuf haqidagi kitoblar yoki tasavvuf biron bir tariqatiga kirish shart emas qalbni o'nglash uchun. Chunki
ba'zilar aytadiki, gap bu haqda ochilgani uchun aytib ketmoqchiman. Tasavvufda g'ulu ketganlar bor deydi. Shak shubha yo'q, g'ulu ketganlar bor. Chegaradan chiqib qilayotgan amallari xurofat bid'atlardan iborat, hatto e'tiqodlarda kufr e'tiqod aralashgan darajada masalan g'ulu ketganlari bor. Endi tasavvuf ahli orasida mu'tadillari bor. Deb keyin ba'zi bir oldingi ulamolardan Junayd yoki kimlarni misol keltirishadi, Abdul Qodir Jilani va hokazo ba'zi bir oldingi tasavvuf bilan tanilgan mu'tadil bo'lgan olimlarni misol keltirib, mana mu'tadil bo'lgan tasavvuf ham bor deb mutlaqo tasavvufni inkor qilmasligimiz kerak, g'ulu ketmasligimiz ham kerak, lekin mu'tadil bo'lgan tasavvufni ushlanishimiz kerak deydi. Va Shayx al-Islom rahimahulloh ham tasavvufni nima qo'llab-quvvatlagan joylari bor deb ba'zi bir naqllarni keltirmoqchi bo'ladi va hokazo. Agar mu'tadil tasavvufdan murod hech qanaqa bid'at aralashmagan, shu faqat qalbning tozaligi haqida gapiriladigan oyat hadislar to'plab yozilgan biron bir kitob yoki biron bir nima nazarda tutayotgan bo'lsa, muammo yo'q, lekin tasavvuf deb atashni hojati yo'q deymiz. Endi yo mu'tadil tasavvuf bor desangiz, xo'p, tasavvufga mansub bo'lgan tariqatlar ko'p-a? Yuzlab tariqatlar bor. Naqshbandiya, Shoziliya, Rifaiya, paloncha paloncha nima tariqatlar ko'p. Yassaviya deydi, Ahmad Yassaviyga tariqatlar ko'p. Xo'p, mu'tadildan murod agar Qur'on sunnatga muvofiq bo'lgan tariqat nazarda tutmoqchi bo'lsangiz, bitta tariqatni ishora qilib, mana shu tariqatda qilinadigan zikrlar, undagi qilinadigan o'sha amallarni birortasi shariatga zid kelmaydigan tariqat bor deb ko'rsatib beringchi desangiz, o'sha mu'tadil tariqat qani desangiz, ko'rsatib bera olmaydi. Shu mana shu gapni aytayotgan bir kishi bilan gaplashdim. Mu'tadil bo'lgan tasavvuf bor degan kishi bilan gaplashib, xo'p, voqelikda bitta tariqatni ko'rsatib, mana shu tariqat mu'tadil deb ko'rsatib bera olasizmi? Shu tariqatdagi butun zikr qilinadigan zikrlar, amallarning hammasiga dalil bor, birontasi dalildan chiqmagan deb ko'rsatib bera olasizmi desam, yo'q deyapti. Unda mu'tadil tasavvuf bor deyishni nima hojati bor dedim. Chunki mu'tadil tasavvuf bor desangiz, ko'pchilik atrofidagi tariqatlarni bunday solishtiradi-da, eng boyagi bid'ati kamroq bo'lgani shu bo'lsa kerak mu'tadili deb ergashib ketadi. Ha desa mu'tadil tasavvuf bor ekan deb. Lekin voqelikda ko'rsatib bersangiz, unaqa nima yo'q. Bir tariqat deb o'zi har bitta tariqatni boshqa tariqatdan ajrab turadigan o'zining xususiyatlari bor. Kimdir zikrni masalan deb qabrga qarab turib maxfiy zikr qilsa, kimdir jahliy zikr qiladi boshlarini qimirlatib. Har bitta tariqatda o'ziga xos nimalari bor. Xo'p, mana shu tariqat ayni Rasulullohning sunnatidan biron bir nima yarim qoshiqcha ham nima chetga chiqmagan deb ko'rsatib beradigan bir tariqatni ko'rsatib bera olasizmi desam, yo'q deydi. Naqshbandiya tariqati biz tarafdan masalan tarqalgan bo'lsa, ba'zi kitoblarda o'qib qoldim, mana shu Naqshbandiya tariqati Rasulullohga borib bog'lanadi deb shuni sanadini isbot qilib bermoqchi bo'lgan. Xo'p, Naqshbandiy bu tariqatni kimdan olgan? Ustozi falonchadan. U kimdan olgan? Falonchadan. Borib Abu Bakrga, Abu Bakr Rasulullohdan olgan degan narsani bog'lab bergan. Bir chetda o'sha sanatni Naqshbandiydan boshlab to Rasulullohgacha bog'lab bermoqchi bo'lgan. Qarangda, buni ustozi falonchi bo'lgan yoki bu falonchi bilan ko'rishganligi, shunchaki ustozi bo'lganligi, shu tariqatdagi hamma narsa shu Rasulullohdan, Abu Bakr orqali naql qilganligiga dalolat qiladimi? Yo'q, bu birinchidan. Ikkinchidan, bir chetdan sanatdagi kishilarni o'qib chiqsa, qarasangiz falonchi san'atdagi falonchi kishi bilan ko'rishmagan ekan. Ya'ni tug'ilishidan oldin o'lgan bo'lgan. Xo'p, unda san'atdagi bog'lanish qani desangiz, borib qabridan nima qilgan? Qabrini ziyorat qilgan, qabri orqali undan go'yo shogirdlik nimasini olgan u, ya'ni zanjir shu bilan bog'lanib ketyapti. Mana bu gap endi umuman to'g'ri kelmaydi bu. Shu masalan, mana shu gap, shu Naqshbandiya tasavvufi bu sunnatga borib Rasulullohga borib taqaladi deb bayon qilingan kitoblarda keltirilgan gap bu. Xullas, biron bir aytganimizdek, qalb amallarini nima qilish uchun aytganimizdek o'rganish uchun albatta bitta tasavvuf yo'lini tutish shart emas, balki shu haqda yozilgan Ibn al-Qayyim rahimahullohning kitoblari g'olibi mana shu bobda yozilgan. G'azali rahimahulloh ham shu narsaga e'tibor bergan, lekin ko'p bid'atlar aralashgan. G'azali rahimahullohning Ihya ulumiddin kitobida shu jihatga e'tibor qaratgan, lekin ko'p bid'atlar aralashgan. Shuning uchun Ibn al-Jawziy uni nima qildi? Qisqartirib, biroz narsalardan tozalab, faqatgina nima shariatga xilof bo'lmagan joylarni berishga harakat qilgan. Bundan keyin qisqartirib Ibn Qudama qisqartirgan. Shuni o'zida yana ba'zi qolib ketgan narsalar qolib ketgan dedik. Ba'zi bir iboralarda hokazo mulohazalar bor dedik.
Xullas, aslida Qur'on sunnatni o'rgansangiz, o'sha qalbga taalluqli amallar hammasi Qur'on sunnatda bor, lekin alohida ilm sifatida aytganimizdek, Ibn Qoyimning kitoblari g'oliban shu bobda juda ham foydali. Shundan kifoyalanamiz. Subhanakallohumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, astag'firuka va atubu ilayk. Ibn al-Jawziy aytgan ekanlarki, avval talbis iblis ala an-nas sadduhum an al-ilm. Shaytonni, iblisni odamlarga qiladigan eng birinchi nayrangi ularni ilmdan to'sish. Nimaga? Li'anna al-ilma nur, chunki ilm bu nur. Fa idza atfa'a masabihahum khabatahum fi dhulami kayfa sha. Chunki mana shu chiroqni ularni o'chirsa, shu nur qo'llarida bo'lmasa, zulumatda xohlagandek adashtiradi keyin. Qorong'ilikda zulumatda xohlagandek adashtiradi degan ekanlar.